juda yam ko'pchiligimiz <cülüyor> allohga shukur ollohni baytini ziyoratlariga borib kelyapmiz a avvallari biz gapirsak ko'pchilik tushunmasedi nima uchun domla unaqa gaplarni ko'p gapiradi deb mana hozir borganlarni o'zlari iqror bo'lishyapti şey domla haq ekan gapingiz haqiqatdan ham haromi sharifdagi turli tuman taraflardan borayotgan turli tuman millat va elatlarni tahorat olayotganligini ko'rib hayron qolyapmiz u tahoratmi yoki tahorat emasmi shu darajada pala partish shu darajada chala shu darajada hamma yoqqa suvni sachratib yonidagi odam turolmaydigan darajada tahorat olar ekanki yani hayron qolasiz hamma yo'g'i shalobbo bo'lib chiqib ketyapti deydi hali uzun ko'ylak kiyganlarni ko'ylagini tagi mana shuncha ho'l bo'lib chiqib ketadi tahoratxonadan biz haromi sharifga borganda ziyoratga boramiz ollohni baytini ziyorat qilamiz allohni habibini ravziy muboraklarini ziyorat qilamiz anavi har tarafdan turli tuman millatlar eladilar din dinimiz qardoshlarimiz borganlar ularni tahoratlari ularni ibodatlariga qarab turibsiz ibrat olmang o'rnak olmang o'zimizni kitoblardan o'qing o'zimizni ulamolardan o'rganing va shuni ko'pchilik tan olishyapti hozir haqiqatdan ham bizda tahorat qilis o'ta mukammal ekan bizda tahorat qilish ancha odobi bor ekan madaniyati bor ekan o'sha yaqinda ziyoratdan keldik shu yerda bir birodarimiz yetib qoldi ko'rib hayron qoldim deydi harami sharifda uchta to'rtta haligilar uxlab yotgavdi deydi qurroq uxlayotgandi deydi o'rnidan turdida devorga bordi devorga borib turib mundoq bir narsani buradi deydi hech narsa yo'q deydi havoda bir narsani buradi deydi buradida keyin qo'lini bundoq tutib turib di tutdida qo'lini yuvdi deydi hech narsa yo'q deydi xuddi taorat qilayotgandek harakatlari bajardi deyapti devorga borib go'yoki jumrakni burabdi suv tushibdi hayolan o'shanga tahorat olib keyi namoz o'qidi hayron qoldim qor aka shunaqasi ham bormi deyapti turli tuman odamlarni ko'rasiz ko'ryapsizmi tahorat qilishga erinib devorda go'yoki jumrak chiqib turibdi hech narsa yo'q hayolan jumrak bor deb tasavvur qilyapti burab suvni tushiryaptida olib g'arg'ara qilib suvni olib tahorat qilib namoz o'qib ketdi hayron qoldim bitta emas uchta to'rtta shunaqa qilib namoz o'qidi endi ba'zi birlarni ko'rasiz haligi suv idish tashlaydigan narsalarga boradida bitta bakrashkada suvni oli oib o'sha joyni o'zida tahorat qiladi bakrashkada holbuki masjidda tahorat qilishlik kamida makruh bo'ladi masjid pokiza joy tahoratchi tahoratdan tushayotgan suv insondagi nopokliklarni yuvib tushadi unaqa suvni masjidni hovlisiga masjidni bunaqa joylariga umuman qilish mumkin emas shuning uchun aytamizki shunaqa joylarga borganda sizlar ularni o'shanaqa talablari bo'lar ekanku deb qo'ymanglar bizni domlalarimiz qiynab yurar ekanda uxlasang taoratingi sinari deb uxlab turib ham namoz o'qisa bo'laverar ekanku hurrogotim namoz o'qisa ham bo'lar ekanku degan narsani ushlamanglar ming afsuski insonning shaytoni nafsi yengillikni xohlaydi ko'pchilik borib aynib qolyapti ha desa ko'rdim men kabilagilar adashadimi sen adashasanmi bizni domlalar bilmaydi uy tagilar biladida ular makkaku deydi ha makka makka ko'ringlar makkani mana kuni kecha o'zimiz borganda mana guvoh bo'lsa biz bilan birga borganlar bo'lsa ko'rsin mehmonxonamizni hovlisini parovoz qiliboryapi sigaret chekkanidan havlida turib bo'lmaydi mehmonxonani padezdlardi yurib bo'lmaydi sigaret hididan makka nima qilaydikedi biz makkada chekyapti deb biz ham chekaylikmi to'g'rimi yo noto'g'ri gapiryapmanmi hijobli ayol umraga borgan chakib o'tiribdi hovlida eri bilan bemalol tutatib chakib o'tiribdi bizni ayollarimiz shulardan ko'rib ibrat olib qolmasin deb qo'rqamiz biz hoy hoji otalar hoji onalar bu yerga kelayotgan odamlar yoki bu yerni aholisidan ibrat olmanglar shariatdan ibrat olinglar shariatni qilinglar biz uchun odamlar shariat emas bir yurtning aholisi shariat emas biz uchun biz uchun qur'on shariat hadis shariat shariatning ahkomi shariat hijob kilgan ayollar to'dalashib olib mehmonxonani hovlisida chakib o'tirishibdi ihromi bilan chakib o'tiribdi o'shani o'rganib <laughs> qolmasin biznikilar <laughs> yaxshiligini o'rganib <laughs> kelaylik o'rgansak o'zimizdan ko'ra <laughs> zo'rroq ibodat qilayotganlarni tinmasdan qur'on o'qiyotganlarni xatm qilayotganlarni tinmasdan tavob qilayotganlarni ko'rib ibrat olaylik nargilarda ibrat olmasligimiz kerak